Hertogenbos. Bu nom ko'pchilikka o'zining antika uylari bilan dunyoga mashhur shaharcha sifatida tanishdir. Niderlandiyaning janubida, aniqrog'i Amsterdamdan 80 km janubi-sharqda joylashgan bu shaharchada 137777 kishi istiqomat qiladi. Shaharchaning umumiy yer maydoni 91,126 km kvadratni tashkil etadi. Hertogenbos shahrida dunyodagi eng g'aroyib uylarni uchratish mumkin. Ular shar shaklida qurilgan. Shar uylarining soni hozirgi kunda 50 tadan oshgan bo'lib, ular shaharning tinch mavzelaridan birida, yo'l bilan ariqning o'rtasida joylashgan. Ushbu uylar bu yerda o'tgan asrning, aniqrog'i 20-asrning 80-chi yillarida paydo bo'lgan. Ularni Dries Kreekamp ismli arxitektor yaratgan. Shar uylarining diametri 5,5 metrni tashkil etadi. Ular beton va shisha tavlasidan yasalgan. Ularning vazni 1250 kg. Uy silindrik asosiga qurilgan bo'lib, u kirish joyi vazifasini o'taydi. Ushbu kamsukum uylar 1-2 kishi yashashi uchun mo'ljallangan bo'lib, talabalar, yosh oilalar va ijodkor shaxslar orasida juda ommabop. Ayniqsa turistlarning bu uychalar bilan qiziqishi shahar turizmining yanada oshib borishida katta ahamiyat kasb etadi.